Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, ko'pchilikning talabiga binoan va undan tashqari o'zimni shaxsiy iltimoslarim bilan bugungi videoni qo'yaman. Yaqinda mana shu 2 kun oldin eslatib o'taman, sizlarga 2 kun oldin chiqargan videoyim bor edi. Tashqi ishlar vazirligi Ukrainadagi hamyurtlarimizni olib kelish masalasida ish qilyapti, harakat qilyapti va konsepsiya tuzyapti degandim. Va shu orada mana uje 2000 dan ziyod bizni hamyurtlarimizni Polsha orqali O'zbekistonga olib kelishdi. Urush bo'lyapti, urush boshlangandan keyin shu qanday yo'l bilan kishi O'zbekistonga ketib olish harakatiga qil tushdik. Xudodan tiladik, salomat yetib olaylik O'zbekistonimizga deb. Urush bo'lyapti, vahima, hamma yo'q portlatyapti, eshityapmiz. Aynilarimiz ham zirqirab ketdi. Xudoga shukr, mana O'zbekistonimiz elchixonasi mana bolalarimizni boqdi, kiyintirdi. Rahmat, prezidentimiz mirga prezident bo'lishga arziydigan ekanlar. Sanjonlari sog' bo'lsin. Mana Xudoga shukr, O'zbekistonga kelib, shunaqa o'zimizni mustaqil his qilyapmiz. Mana aytib bera olmayman, chim men o'tayotgan hisni. Bolalarim uchun shunaqa xotirjammanki hozir. Rahmat prezidentimizga. Umrlari uzoq bo'lsin. Shunchalik 4000 dan ortiq inson Ukrainada. Hali qancha odamlarimiz kelgani yo'q. Iloyim shular ham salom olib kelishib olsin o'shalar. Chiqqaysi davlat ko'zimiz O'zbekistonimiz. Almashtirmayman, o'zimiz O'zbekiston yo'limga. Bu juda yaxshi. Undan tashqari hali juda ko'p bir necha minglagan bizni hamyurtlarimiz hali Ukrainada. Va biz bilmaymiz. Kimdir o'tdi uje urush oqibatida bu dunyoni tark etdimi yo'qmi bu narsa haqida hali bizni ma'lumotimiz yo'q. Avvalambor hammaligi sog' bo'lishsin. Ota-onaligi, qavmi qarindoshligi, yaqinlarini baxtiga doim sog' bo'lib yurishsin. Endi iltimosimga o'tamiz o'rtoqlar. Iltimosim shuki, urush bo'layotgan joylardan imkon qadar ketishi, uzoqroq ketish harakatini qilinglar. Jon jigarlarim, akalarim, opalarim, singillarim. Bu prosta iltimos. Ichim achishganidan men gapiryapman bu gapni. Ketinglar uzoqroq joyga, nariroq ketinglar va tez orada O'zbekistondan sizlarni u yoqdan olib kelish ishi davom etyapti, olib kelishadi. Birorta O'zbekiston fuqarosi o'tdi qolmaydi. Inshaalloh mana katta mehnat bo'yapti bu masalada. Reislar tinmay reislar qilib olib kelib yotishibdi. Chegaralardan o'tkazib olib olib kelishyapti. Prosta o'zingizlarni ozgina asrab turib, imkon qadar urush o'chog'idan chekkaro chiqib ketishingizni men iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Va shu o'rinda Tashqi ishlar vazirligiga ham kattakon minnatdorchilikni bildiraman. Prezidentimizga ham kattakon rahmat. Ukrainadagi bizni hamyurtlarimizni tashab qo'ymasdan olib kelish ishlarini tinmay qilishayotganiga. Boringlarga shukr. Urush bo'lmasin o'rtoqlar, tinchlik bo'lsin. Bu dunyoda urush eng yomon narsa, chunki urushda har doim oddiy xalq, yosh bolalar, qariyalar aziyat chekadi. Biz faqat tinchlik tarafdorimiz. Ijtimoiy tarmoqqa chiqib, ba'zi bir videolarni ko'ryapmiz. Biz O'zbekistonlimiz, biz ham urushga yordam beramiz deb Rossiyaga yoki Ukrainadagilarga yordam beramiz deb gapirayotgan. O'rtoqlar qilmanglar bu ishni. Internetga ham chiqarmanglar bu narsani, kerak emas. Bu narsani oqibatida ertaga qamalib qolishinglar O'zbekistondan dazi prosta tak sizlarni qoroligini olib tashab chiqarib yuborishi ham mumkin. Qaytib kela olmaydigan qilib qo'yishi mumkin vatanga. Bu bizni urush emas, to'g'ri tushuninglar. Insonlar o'lyapti, boshqa qilyapti, tushunaman. Lekin bu urush ikki aka-ukani orasida bo'lyapti, aka-ukani o'rtasida bo'lyapti. Bular o'zi necha yil davomida aka-ukalar bo'lib kelgan. Birovi ishiga bizni aralashishga haqqimiz yo'q. Kim bo'lsa O'zbekiston bu holatda neutral pozitsiyani bildirdi. Ya'ni bu yoqqa ham bu yoqqa ham bu urush tezroq tugatib, kelishuv amalga oshirishini so'radi. Men shu uchun men qayg'uryapman. Birortangiz ertaga munikatidan bir muammoga duchor bo'lib qolmanglar. Birortangiz ota-onalaringizni yoki farzandingizni kuydirib qo'ymanglar. Mani gaplarim kimdirga yoqar, kimdirga yoqmas, lekin bu chin ko'ngildan. Agar bu urush bizning vatanga kelgan bo'lganda, men chiqib faqat oldinglarda sizlar bilan birga sola-sol qilgan bo'lar, lekin bu yerda bo'layotgan urush bizniki emas. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, chegara urush chegarasidan uzoqroq ketinglar. Uzoqroq ketinglar va tez orada vatanga xudo xolasi qaytib olasizlar. Studentlarga ham, o'sha yerda o'qib yurganlarga ham sizlar ham bir chekkadan sekin uzoqroq ketish harakatini qilinglar. Allohning panohida bo'linglar. Inshaalloh tez orada vatanga yetib olishingiz tarafdorimiz. Ba'zi bir videolarni ko'raman, qo'yib beraman, olib kelishayotganligini boshqalarni hammasini ko'rib, tushunib olasizlar. Sizlarga sabr tilayman. Allohga omonatsizlar. Rahmat.